Deylik ishdan kechroq chiqdingiz. Uyga tezroq yetib olishga shoshilasiz. Bunday paytda charchog'ingizning bosilishiga sabringizni sinamay xizmatingizda bo'ladigan transport asqotadi. U manzilingizga yoki uyingizga yaqin hudud tomon yo'l oluvchi, erta tongdan yarim tungacha harakatlanuvchi metropoliten xizmatidir. Bugungi kunda Toshkent metropoliteni 48 ta bekat orqali 600 mingdan ziyod yo'lovchini o'z manziliga yetkazmoqda. Metropolitenda hozirda faoliyat yuritayotgan xodimlar soni 5600 dan oshadi. Yilga qadar Toshkent metropolitenida foto va video suratga olish taqiqlangan edi. Hozirda bunday cheklov yo'q. Poytaxt metropoliteni 1977-yilda o'z faoliyatini boshlagan edi. Bugun 6-noyabr yurtimizda metropoliten xizmati ishga tushgan kun.